Hozir. Kim bu? Men bu. Tatam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Qalay? O'rganib qoldingizmi? Ha. Ha, malades. G'alati emasmi? Xo'p. Qalay? Bir o'zingiz qo'rqmayapsizmi? Ha, yo'q, nega qo'rqaman aka? Hayot sinovlari qo'rqmaydigan qilib qo'ygan. Endi baribir bir tovuqqa hamdon, ham suv kerak deganlaridek. Ha, suv deganimga, issiq suvni yoqa oldingizmi? Vannani tagidan yoqiladi. Yo'q. Hali issiq suvga ishim tushmadi aka. Ishingiz tushsinmi? Uyingizda kamera o'rnatilmaganmi? Yo'q. Hech kim ko'rib qolmaydimi? Qo'rqmang. Bu uyda bo'ladigan ishlarni hech kim ko'rmaydi. Xudochi. Xudo ham ko'rib qolmaydimi? Haromxo'r.